Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Ko'pchilik mijozlar arzon uylar so'rashadi. Mana sizlarga yangi qurib bitkazilgan, hozirgina uborkadan chiqqan istarali yangi yevro uyimizni to'g'ridan to'g'ri quruvchi akalarimizdan reklama qilib beramiz. Uy fasadi 12,5 metr chiqadi. Fasadi oldi zelenoy zona qilingan. Uyimiz 100% to'liq pishgan g'ishtdan qurib bitkazilgan azizlar. Mana uyimiz ichkarisiga kirdik. Uyimizni menga yoqqan tomoni shundaki, juda katta hovli azizlar, 12,5 ga 8,5 razmerda juda katta bir hovli qilingan. Mana zelenoy zonalar uchun joylar tashalgan va hovli to'liq burchakdan chiqqan. Har bir burchagimiz remontdan chiqqan va har bir detalga alohida e'tibor berilgan. Quruvchi akalarimiz eng sifatli materiallarni sarflashgan azizlar va to'singa sasna kabi daraxtlar ishlatilgan ekan. Chiroyli qilingan azizlar inshaalloh. Umumiy maydoni 3 sotuvdan iborat. 5 ta xonali plus oshxona bitta katta hol ham qilingan azizlar. Inshaalloh videomizni oxirigacha ko'rsanglar ko'rsatib chiqamiz. Binoning maydoni bo'lsa 150 metr kvadrat bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb uy ichkarisiga kiramiz azizlar. Mana azizlar, kirganimizda katta bir hol qilingan. Holga ham yumshoq divanni qo'yib, albatta mehmonlar kuzatish uchun boshqa uchun xona qilib qo'ysanglar bo'ladi albatta inshaalloh. Hol patologlariga LED lampalardan, gipsokartondan chiroyli bir shakllab berishgan, ko'rib turibsizlar azizlar. Remontlari ham addushi yevro stilda qilingan. Holimiz razmeri 8x2x4. O'ng tomonda birinchi oshxonamizni boshlab ko'rsatamiz. 5x3x2 razmerdagi oshxonamiz mana to'liq remontdan chiqqan, polga laminat, patologga ajoyib bir gipsokartondan shakl va chiroqlar qo'yilgan. Oshxona mebellarini olib kelib qo'ysanglar bo'ldi. Kafellar, kommunikatsiyalar o'tgan hammasi. Kafellar qo'yilgan. Oshxona va hol to'pli pol asosida ishlaydi. Navbatdagi xonamiz bo'lsa, kattalar uchun yotoqxona azizlar. Yotoqxonamiz razmeri 4x3x2, o'zini ichida sanuzeli bor. Orqa hovliga qaragan oynasi va radiator asosida isitiladi azizlar. Albatta yotoqxonaga radiator asosida isitilish juda yaxshi. To'liq remontdan chiqqan. Remontlari ham juda chiroyli chiqqan. Mana sanuzelni ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Hamma narsalari joy-joyida. Unitas, dush, rakvina, hamma narsasi qo'yilgan azizlar. Bu proyektning boshqa proyektlardan farqli tomoni orqa hovlisi juda katta razmerda qilingan. Kelajakda letniya kuxna qilsanglar ham bo'ladi orqa hovliga. Navbatdagi ro'parada joylashgan xonamiz 6x4 razmerda mehmonxona hisoblanadi. Radiator asosida isitiladi. Remontlariga o'zingizlar baho beringlar. Juda chiroyli stilda qilingan. Mana azizlar, sizlar bilan orqa hovlini ko'rib chiqamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Juda katta razmerda orqa hovli. Bu yerga o'zingizlar ustini naves bilan yopib, bitta letniya kuxna qo'ysanglar ham bo'ladi. O'zingizlarni xohishingizga bog'liq albatta. Hurmatli mijozlar, kanalimizda juda ko'plab siz izlagan uylar bor, obuna bo'ling. Navbatdagi xonalarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Demak, keyingi yotoqxonamiz bu ham kattalar uchun yotoqxona qilsak bo'ladi, chunki o'zini tashqarida koridorda joylashgan sanuzeli bor, uni obshiy sanuzel qilib ishlatsak ham bo'ladi. Orqa hovliga qaragan oynasi bor, radiator asosida isitiladi, razmeri bo'lsa 4x2x3x2 azizlar. Demak, umumiy sanuzelimiz ko'rib turganingizdek, unitaz va rakvinalar eng sifatli chet el firmalari tomonidan ishlab chiqilgan originallardan qo'yilgan. Navbatdagi xonamiz bo'lsa, bolalar uchun yotoqxona azizlar. Mana ko'rib turibsizlar, radiator asosida ishlaydi. Bolalar uchun yotoqxonamizning razmeri 4x3x2 azizlar. Yana bitta bolalar uchun yotoqxona bor azizlar. O'g'il bola va qiz bola qilib ajratib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yotoqxonamizning razmeri 3x2x6. Hovliga qaragan oyna qilingan, radiator asosida isitiladi. Bu uyimiz uy egalari tomonidan reklama qilindi. Uy egalariga bemalol telefon qilib, ma'lumotlarni, biz bera olmagan ma'lumotlarni bemalol so'rab olsanglar bo'ladi azizlar. 3 sotuv maydoni 5 ta xona, bitta katta hol, ajoyib remontdan chiqqan uy 77 mingga so'ralyapti. Bizga ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Sizlarga mana shunday juda chiroyli uylarni berib borishda davom etamiz. Kanalimizda ham ko'rib ko'rsanglar bo'ladi. Juda ko'plab uylarimiz bor.